O'zbekistonda qarzga tiqvordinglar, cho'ntakka uruvordinglar, to'g'rimi? Endi xalq to'layapti. Endi immigrantlar ham to'laydi. Keyin bitta maktabni o'qituvchisi chiqib gapiribdi, To'rko'z opa, siz maktabni bolalaridan pulni yig'ib, chotga urib yuribsiz opa. Siz to'lasangiz yarashaveradi. Siz to'lang nalogni. Bolalarimizni haqqini rosa yeyapsiz, lekin zo'r o'qitib tashlayotganingiz yo'q. Dum-dum. Dum-dum, mana yerda. Maktab direktori immigrantlar ham to'lasin deb biz deb inqillab gapiribsiz. Siz to'lang nalogni. Opajon, siz maktabda bosib yotibsiz. Bolalar pulini yeb mazza qilib. Kelgan ko'mirni sotib cho'ntakka uryapsiz. Siz to'lang nalogni. Biz to'lamaymiz nalog. İtlak boquvchimizni yo'qotgan bo'lsang ham yiliga 8000 rubl, hozir 8,5 ming rubl ketdi menga solig'im, yer solig'im. Ashuni to'layotganimiz ham yetadi. Bo'lmasa O'zbekistondan chiqarib olinglar soliq to'lamayotgan immigrantlar. Endi immigrantlar ketdi, yaxshi hayollilarga bunday o'ylagansizlarda endi shuncha pulni ishlatib jidamizga tiqib tashladik. Qandosh urug'imiz bilan boy bo'ldik. Endi buni xalqqa chatishimiz kerak deb turib, sekin immigrantlarga arg'am hisobsizda Alisher Qodirov. Siz o'zi qayerdan kelib qolgan? Sizni prezidentlikka nomzod qilib qaysi tanlanga? Endi hali endi har xil odam ko'radi-da, bo'lmasa zo'r gaplarim bor edi.